بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيمان تو بكنارة جاء خوش كده بسيس. اگر ده سيس كنارة مزده مهمان بوسنجيس البت تابونا بولي. باش بو فيديو تركالشه و باش قلر هم منفعت دار بولش لرو چون فيديو جا لايك بسيب دوست لرنجز جه همولاش كوشنه ونتمين. Ancha yillar avval Moskva shahriga borganimda samolyotdan tushishim bilan ko'nglimni muzdek his-tuyg'ular, aniqrog'i begonalik hadigi cho'lg'a bo'lgandi. Atrofdagi olazarak nigohli kishilarning yov qarashlari ichimdagi qo'rquvni ikki karra oshirgani hamon esimda. Allohimga beada shukrlar bo'lsinki, o'zining qutlug' makonida mehmon qildi. Jidda shahri aeroportiga samolyotdan tushganimda yuzimga emas, qalbimga shunday bir iliqlik va nur kirib keldiki, xuddi ona qishlog'imga kelgandek huzurlandim. Rostdan shunday mehrni tuydim va beixtiyor ko'zlarimdan quvonch, sog'inch yoshlari quyila boshladi. Hamrohlarim ham xuddi mendek holatda, mamnun va masrur, bir-birlarini yengil quchib, muborakbod etib qo'yishdi. Bu zamin harorati, tabiatining isi, yuzda iliqlik va tabassum ila qarshilayotgan mezbonlar o'z uyimizga kelganimizdan dalolat edi go'yo. Kitoblarda o'qiganim, suratlarini ko'rib qalban intilganim, muqaddas makonga qadamim yetgandan yerdan osmon qadar sevindim. Chin dildan ixlos ila 3-4 soat talbiyani aytib, shundoqqina ko'z o'ngingizda muborak Ka'baning o'zini ko'rish bu mislsiz baxt va musulmon bandasi uchun katta sharaf. Ka'batullohga ko'zim tushishi bilan qalbim faryod chekdi. Atrofimdagilarni unutdim va xuddi marhum ota-onamni quchog'iga intilganimdek unga talpindim, tavof qildim. Sog'inch ko'zyoshlari bilan Hajarul Asvatni o'pdim. Bu qanchalar qalb sokinligini, qanchalar muhabbatga to'la diydorligini boshdan kechirganlargina his eta oladi. Yillab orzulaganim, jannamozda o'tirib bir martagina Makka-i Mukarrama, Madinai Munavvarani payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qadamlari yetgan muborak joylarni ko'rish, ich-ichimdan xohlab chekkan istiroblarim, taskinlar izlaganim hammasi yig'ilib shashqator ko'zyoshlarimga aylandi. Bu ko'zyoshlari ishonasizmi, yo'qmi, qalbimga faqat huzur bag'ishlashidan shu kungacha ko'rgan yaxshi yomon kunlarimdan voz kechganimdan boshqa narsa emas edi go'yo. Bu bir ojiza musulmon sifatida qalbimni nomsiz va beadad turfa xil hislarga to'ldirdiki, so'z bilan aytishning iloji yo'q. Muqaddas joylarga qadamim yetib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning haq din, pokiza iymon uchun ne jahillarga qarshi kurashganlarini, qanday azoblarga, mushriklarning xo'rliklariga chidaganlarini his etib, yuragim qon bo'lib yig'ladim. Bu osmon ostida hayot boshqacha, odamlar boshqacha. Quyosh va oy, yulduzlar porlashi boshqacha. Hammasida ilohiy nur, hikmat mujassam. Ka'batulloh atrofidagi yuzlab kabutarlarning tavof qilgandek aylanib uchishlarida Kaba poshki yopishgan sanoqsiz chigirtkalar parvozida ilohiylik, o'ylab fikr qilishga arzigulik bir sir bor. Ey Allohim, mana shunday munavvar onlarni nasib etganing uchun ming bora shukr. Necha yillardan beri juma ayyomingiz muborak degan minglab chiroyli so'zlarni o'qirdim. Mana nega muborak ekan juma. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim muborak katta masjidlarda musulmonlarning bayramona to'planishini. Tiriklikdan, yorug' olamdan shukronalikni bu yerda odamlarning baxtiyor chehralarida ko'rdim. Bizning dinimiz qanchalar pokligini, nechog'lik bokiraligini, musulmon musulmonga birodarligini, chin ibodat insonga faqat halollik, g'oyibona rizq, barokat, tinchlik va osudalik olib kelishini, musulmon bandasining yuzida faqat iliq tabassum zohirligini yurakdan angladim bu makonda. Muallif Noriniso Qosimova. Azizlar, ushbu videoga like bosing. Boshqa birodarlarimiz ham xabardor bo'lsinlar. Agarda like uchun qilingan deb o'ylasangiz, unda bosmay qo'yavering. Oilangizga tinchlik va omonlik tilagan holda siz bilan xayrlashib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.